Inshaalloh, mana issiqqina oshlarimiz ham yetib kelyapti hozir. Hojiona, assalomu alaykum. Mana xudo xohlasa issiqqina oshlarimiz yetib kelyapti. Sentyabrda kelgan. Maza qilib taomlaninglar endi. Olinglar. Hojilarimiz hammalari xursandchilikda inshaalloh. Mana shunday go'zal xurmo bog'larida osh yeyilyapti. Ochilgacha bir ko'rsataylik. Bir kishiga bitta tovoq, bir kishiga. Uch kishiga. Bitta tovoq uch kishiga. Bitta oching, hojiona ko'rishsin. Ana. Oh, oshmisan, oshmisan, osh mana. Bir kishiga ekan, ba? Xudo xohlasa hammalari xursandchilikda. Oching, rahmat Alloh rozi bo'lsin. Hammaga yordam. Ilohim, rahmat. Hammalari xursand. Ustozlarimizga ham rahmat. Katta. Bu oshlarni Bu tarafga o'tadi. deputatlarga quvvat bo'lsin. Inshaalloh, inshaalloh. Hojiona, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, charchamang. Hali xursandchilik yaxshimi? Yaxshi, rahmat o'g'lim, rahmat. Shunaqangi go'zal joylardan mazza qilib oshlar yeb o'tiribsizlar. Yoqimli ishtaha, bemalol mazza qilib ovqatlaninglar. Alhamdulillah, rahmat. Rahmat kattakon. Xo'p bola.